Assalomu alaykum, Andijon kabutarlar klubi muxlislari. Biz choyxonadagi kabutarlarni bir qator обзор qilaylik dedik. Mo chinnilar qalay juflanibdi. Mo chinnilarni ko'ringlar. Gul bo'ldi bir-biriga, o'ta gul bo'ldi bir-biriga. Mo Padmaslikni qaranglar. Yelkalarida ikkosini ham guli bor. Mana. Yelkasidagi paypaqlari ham o'ta chiroyli, go'zal. Yana ikkosi juflandi. Chinnilar. Mana sochlarimiz ham ochgan, Xudo xohlasa. Bolalar. Novvotlarimiz ham tuxum qo'ygan. Mana oqlarimiz ham ochgan. Qizil toshlar ham ochgan. Chinnini paypag'ini ko'ringlar, go'zalligini. O'ta go'zal подмос bo'ldi mana shu ikkosi bir-biriga. Go'zal par bo'ldi. Gap yo'q. Ikkosi ham chili ruh kattar lekin bular. Chillardan chiqqan. Istab yurib topib olib keldik bu chinnilarni. Mana shu chinni modaga solamiz deb. O'ta go'zal par bo'ldi. Salomat bo'lasizlar.